10-августтан 10-сентябрьге кадар пойтахта Тошкент 2024 3-чи халқаро хайкалтарошлик симпозиуму ўтказилади. Унда Ўзбекистон ҳамда хориҷий давлатларнинг тажрибали хайкалтарошлари хайкалтарошлик ва атроф-муҳит мавзусидаги ижод асарларини намоиш этишади. Шунингдек, ёш ижодкорлар учун маҳорат дарслари, амалий машғулотлар ташкил этилади. Устоз-шогирд анъаналари намоиш қилинади. Bundan tashqari simpozium ishtirokchilari uchun poytaxt, Buxoro va Toshkent viloyatlaridagi muzeylar hamda madaniy meros obyektlariga sayohatlar uyushtiriladi. Simpozium davomida yaratilgan betakror badiiy yechim, g'oyaga ega bo'lgan yuksak estetik talab darajasidagi haykallar Toshkent shahrining madaniy muhiti va badiiy qiyofasini shakllantirish maqsadida istirohat bog'lari, dam olish zonalari, ko'ngilochar va sayyohlik maskanlariga shu bilan birga Markaziy Osiyo atrof-muhit va iqlim o'zgarishi o'rganish universitetiga o'rnatiladi. Simpozium yakunida ishtirokchilarga sertifikat va gonorarlar topshiriladi.